Zerikib ketdim. Nimadir qilgim kelyapti. Bu yerdan o'tirishdan foyda yo'q. Yo, Notish bro, qalis birodar, yaxshimisiz? Menda короче bitta ideya bor. Bilasiz, sohilning u tomonida bitta kichkinagina imperiyacha bor. Keling, uni biz o'zimizniki qilib olib, uni boshqaramiz. Yo, let's go, kallangizga yo'qim. Go, unda o'sha yoqqa suzib boramiz. Let's go. Yo, Notish, biz o'zi kichik imperiyaga yetib keldik. Bu yerni biz bosib olishimiz kerak. Xo'p, bu yerda, yo, what the fuck, bola? Biz axir bu yerda mehmonmiz yo'q. Mehmonni ham shunaqa kutib oladimi? Biz bu yerda yashab qolish uchun kelgandik. Yashashga joyimiz yo'q. Bu yerning eng kattasi bormi bu yerda? U bilan gaplashib olishim kerak. Yo, birodar, sizga sovg'am bor. Let's go. Bugundan boshlab menga xizmat qilasizlar. Yo, qayoqqa? Xo'p, birodarlarim, bugundan boshlab men sizlarning eng katta qirolingizman, shundaymi? Axir qirolingizni o'ldirdim-ku. Nima? Bu yerda mendan-da katta qirol bormi hali? Yo, Noch, qayerga qarayapsiz? What the fuck? Брат, uzr, tushunmovchilik bo'lib qopti-da. Bo'ldi, menimcha endi bu yerning eng kattasi menman. Endi menga xizmat qilasizlar va Notishga ham. Bo'ldi, biz hozirgina kelganimiz sababli bu imperiyachani bizaga tanishtirib chiqishinglar kerak. Go, unda boshlaydi. Okey, xo'p, bu uyga kiraylikchi. Xo'sh, menimcha bu uy sizlarning uyinglar, chunki 3 ta yotoqxona deganda, ha, okey, tushunarli. Go, endi mana bu yerda ham qanaqadir uy bor ekan, buni ham ko'rishimiz kerak. Let's go, kiraylikchi. Okey, bu menimcha eski qirolliklarning uyi. Shundaymi? Ha, demak bu endi meni uyim. Bu uyni buzib boshdan quramiz, chunki bu yerda Notch bilan birga sig'maymiz. Let's go. Yaxshi ham sizlar borsizlar. Endi bu uyni buzib boshdan kattaroq uy quramiz. Hoy sen, va sen, bu yoqqa o't. Короче, так, sen bro, bu uyni bir o'zing buzib boshdan ta'mirlab chiqishing kerak. Tushunarlimi? Oy, yig'lama. Menimcha ishni qilasan, shundaymi? Okey. Sen ikkalang meni ortimda yur, sizlarga ishim bor. Xo'p, Notch qayoqda ekanlar? Notchni qidirish kerak. Yo, what the fuck? Bro! Sizga bitta ish bor edi-da, поддержка qilaverasiz. Oy, oy, wow. Creeper. Короче, так bro, mana bu bloklar sizga. Bitta uy sizdan. Shunday поддержка qilavering, bitta uy qurib berib. Okey. Let's go bro. Sen ikkalang tirrancha bu yoqqa kelinglar. Короче, так nima uchun bu uyni qurdinglar deysizlarmi? O'zimizdan o'zimiz bu uyni qurganimiz yo'q. Ya'ni sizlar ko'payishinglar kerak. Anu lekin ana uyda ham ko'paysa bo'ladi degan savol sizlar fikringlar kelishi mumkin. U juda haddan ziyod derazasi ko'p. Bu o'sha sizlar normalniy uycha. Xo'p, mana. Go bolalar. Короче, так ishni boshlarsanglar ham bo'ladi. Menimcha sizlar uchun qulay bu. Yo, what? Sen o'sha ishini juda zo'r qilibsan. Sto, nima? Yer sotiladi. Nima? Sen meni yerimni sotishga qanday hadding sig'di? Biza o'sha житель larni ko'paytirish mexanizmini ishga tushirdik. Bizga endi ko'pgina житель kerak emas. Shundaymi? Endi sen bizga kerak emassan. Oy, Noch bro, qurolni bering. Let's go. Qayoqqa qochasan? Uf, уже odam zerikib ketdi. Juda ham zerikdim. Yo, Noch, qaydis birodar, yaxshimisiz? Oh, ichimsiz bro, juda charchab turgandim. Okey. Yo, Noch bro, ana bu yer daraxtni qarang. Menga juda yoqdi, o'shani menga olib keling. Stop. Noch, qayerdasiz bro? What? No, flash. Misiz Noch? Qanaqa qilib u yoqdan bu yoqqa? What? Qanaqa qilib bu yoqqa paydo bo'lib? What the bro? Qo'rqib ketdimmi? Qanaqa qilib bro? U yoqdan bu yoqqa ortimdan keyin. Всё нормально. O'tiring bro. Oh, soya joy. Notch bro, anavi ikkalasi anavi uyda ancha qolib ketdi. Bir qarab keling-da. Уже har xil ovozlar chiqyapti u yerdan. Ey yo, buva chumollar avlodi. Birodar, bu yerda o'sha житель lar juda ko'payib ketishdi. Bularni endi yo'q qilish kerak. Chunki bularni boqishga bizlarning mablag'imiz yetmaydi. Birodar, endi u orolda asar ham qolmadi. Endi nima qilamiz? Bu orolda ko'payish ham yo'q, житель ham yo'q. Yo, nimani ko'rsatyapsiz? Yo, u yerda omon qolganlar bor ekan. Bolalar, bu yoqqa chiqinglar, sizlarda chut-chut to'rtta gap bor. Okay, let's go, tezlashinglar. Iya. Yo, Asu, bola yangilik sport o'yinlariga stavka, kazinolar va boshqa tavakkalchi o'yinlarda o'z omadingizni sinab ko'ring va boyib keting. Kommentariyadagi ссылка orqali Mostbetda registratsiyadan o'ting va 3 million so'mgacha katta bonus oling. O'yinlar qonuniylashtirilgan. A, davay bola, menga ruxsat beringlar, uyga ketishim kerak. Xotinga yangilikni aytay. Xotin kommentariyadagi ссылка ga kirgandim, 3 million so'm yutib oldim. Bolalar, biz уже ko'pgina житель lardan ayrilib qoldik. Endi biz mana shu kichkinagina orolchada rivojlanishimiz kerak. Bolalar, endi sizlar ko'payishinglar kerak. Просто lekin juda ko'p ko'payib ketmanglar. Tayyormi Notch? Okey, xo'p, kiramiz. Mana. Let's go. Bolalar, kirishinglar mumkin. Juda ko'p ko'payib ketmanglar lekin. Okey. Go, Notch, bu yerdan ketishimiz kerak biza. Xo'p, birodar, bu orol ham menga ozgina yoqib qoldi. Normal ekan, a? Bro, bir qaraylikchi, уже bo'lgandir bular ham. Xo'p, birodar, ko'raylikchi. Wow, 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 wow. Xo'p, bular sanash kerak, birodar, sanang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A few moments later. 349, 350, 351, 352, 3. Bola, sizlar umuman odam bo'lmaysizlar. Aytdim sizlarga kamroq ko'payinglar deb. Birodar, o'zingiz bilasizlar nima berishdi. Yo, let's go, bo'ldi, chiqib turing, birodar. Sizlar ikkalang. Endi bizada ortig'idan ko'p житель bor. Endi sizlarni bizga keraginglar yo'q. Wow, va nihoyat tugay deb qoldi. Let's go, bro. Tugadimi not? Okay. Житель lar! O, житель lar! Let's go. Bular уже ancha ko'payib ketishibdi. Bolalar, mana bu teshikni ichida sizlarni katta syurpriz kutmoqda. Qani, nimani kutyapsizlar? Go, uni ko'ringlar, katta syurprizni. Let's go! Ancha muncha житель lardan qutulib oldik. Not, bro, mana bu uyda qancha житель qolganligini bilmaysizmi? Yo, bu nima? Okay. 10 ta, rostdan 10 tami? Uyda 10 ta житель qolganmidi? Ha, hazillashmang, men 9 ta ko'rgandim. Doim men haqman. Yuring ko'ramiz. Men 9 ta dedimmi, demak 9 ta. Bro, qarang, bu yerda 9 ta житель bor, 10 ta emas. Ishonmasangiz kirib ko'ring, sanab ham ko'ring. Men aytdim-ku sizga, yaxshi sanashni bilmaysiz. Ozgina kallani ishlatib sanash kerak edi. Bro, ko'ryapsizmi? Bolla, men ishonaman. Bu orolchada biz katta imperiya quramiz va sizlarning tug'ilishinglarga sababchi bo'lgan men va Noch va biz endi sizlarning qirolingiz bo'lamiz. Agarda gapga kirmasanglar, mana shu bolani ahvoliga tushasizlar. 8 ta qoldinglar endi. Bolla, biz mana shu 8 tavimiz katta imperiya qurib kuchayib ketamiz. Birinchi bo'lib biz bu orolning daraxtlarini tak-tugi bilan yo'qotib tashlashimiz kerak. Qani go, ishga kirishinglar. Let's go, meni mehnatkash житель larim. Okay, hammasi чётко ketyapti. O, tepada ham ishlar уже нормальный. O, mana bu yerdagilarda ham уже hamma zo'r ishlayapti, чётко. Bu daraxtga kim qarayapti? Oy. Yo, bro! Sen dam olib o'tiribsanmi shunday ishli vaqtda? Endi aniq o'lasan sen. Nima menga bunini berding? Boy yo'qot. Let's yo. Stop, bu TNT. Let's go, bro! Biz bu orolni barcha daraxtlarini tak-tugi bilan kesib tashladik. Bolalar, sizlar ishni yaxshi bajardinglar va 7 kishi qoldinglar. Endi bu kichkinagina orolchada hech qanaqa daraxt yo'q. Endi biz bu orolda katta imperiya qursak bo'ladi. Tushunarlimi? Endi imperiya qurishga go! Birinchi qism o'z nihoyasiga yetdi. Ikkinchi qism uchun shu videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Tezroq biza 100 mingta obunachiga erishishimiz kerak.